Taşkent'te. İşlemen. İyi, salam sayyak. Kaleysiz, yaşımsız dede. Rahmet, kit yapman eğer şunu bilmakçı bu sen. Vada bir gelimdi kit yapman. O'zbekning Yusuf Roziqov atalmış rejissyori bor. O'zi haqida yaxshi bilmasangiz ham, filmlarni ishtiyoqla ko'rganlar bisyor qoraysizda. Ko'p yillar bo'ldiki, ana shu zot san'at ishqini yurakka joylab, vatandan yiroqda yashayapti. Yaratgan filmlari tilga tushib, o'zi jahon kinochilarining katta-kichik davralarida so'zini aytib yuribdi. Rejissyor Toshkentga kelayotganini eshitib, kamerayu mikrofonlarimizni shayladik. Juda tig'iz rejalashtirilgan 3 kunlik safari mobaynida ozroq vaqtini biz uchun chegirma qilishiga ham erishdik. Bahramand bo'ling deb sizning g'amingizni yedik-da, Qorako'z kino ixlosmandlar. Yusuf Roziqov o'zbekcha muloqotda kam bo'lgani uchun fikrlarini ifodalashda qiynalishini aytib, uzrxohlik qildi. Har to'kisda bir ayib, bundan xijolat chekmang dedik. Alqissa, rejissyorning ona shahri Toshkentga kelib, ilk taassurotlari, xorijdagi hayotidan gap berib turgan joyi. Albatta, shu kun to'rt kun juda kam muddat. Ammo faoliyat doirasi shundayki, bir bemalol yurishingizga ham vaqt yo'q. Na bu yerda, na Rossiyada, na boshqa joyda. Chunki kino sohasi shunday, bir yotib olib, bir nima qilish jarayon umuman bir yengiltaklik deb o'ylaydi. Ko'p narsa man Toshkentga kelgandim, man bizni g'ayritabiiy bir holat bo'lib turadi, chunki man birinchidan tanimayman deb ko'p joylarni ko'rib tanimayman. Toshkent rosvoz kelgan. Ba'zi joylari chiroyli bo'ldi, ba'zi joylar mani ranjitadi. Shu bu Toshkentni o'ziga boribdi, o'zini nimasi yuzi. Hozir bu manimcha yuzi sal o'zgargan va nazarimda bu yomon gap emas. Endi baribir misol uchun Andijon, Qashqadaryoga qarshi Samarqand shaharlarini agar nimalarni olmasak, masjidlarimizni qolgan joylari hammasi bir biriga o'xshaydi. Shu mana ranjitadi, nimaga? Chunki tanigim keladi, o'g'rin o'tgan joylarni tanigim keladi. Tanimasdan yursang, san'atga nima bo'ladi? G'alati ahvol deb tushunasiz. Lekin bu Toshkent, bu Toshkent baribir. Nima desangiz ham Toshkent, bu Toshkent. Ko'p nima Rossiyada kechgan Toshkent shevasi bu umuman bir faqat yashillik, quyosh, non shahri deydigan nima insonlar hammasi qarib turibdi. Hozir ham Imom Moskvani gaplashganimda qana suv Toshkent mumin o'zi rosa zo'r bo'lsa kerak deyar ki o'lar. Quyosh borligi 19-20 gradus issiq. Bemalol issiq bo'ladi. Oldin Italiyani restoranlari ko'p bo'lgan bo'lsa, hozir 10 barobar, 20 barobar, 30 barobar o'zbeklarni nimasi. Men ko'p ko'raman nima o'zbekning nimasi. Somsazga o'chirib turgan o'rislarni, moskvichlarni. O'zbeklar ko'p. Men misol uchun bemalol o'zimga bir qo'ng'iroq qilib, bolaga aytsam, dorin qilib olasizmi, dorin qilib olamiz desam, tamom yetkazishadi. Hammasi bu. Lekin siz, men siz gapingizni tushunmayman, lekin bu muloqot baribir, mana Erkin akam bor, mani do'stlarim bor, bitta filmlarni hammasini man ko'rib beraman doim, doim. Hamma yoshlarni yangi filmlarini menga yetkazib, man ularni ko'raman. Keyin men o'rislar bilan ham juda ko'p muloqotda bo'layotganim yo'q. Studiyalar bilan muloqotda bo'lasiz, tamom. Sizga zakaz berishadi, ishlaysiz. Men uyda ishlayman. Syomka davrida man chiqib ketaman. U yerda ham mana bitta boysunim bor, nima degan, Yaroslavl degan. O'sha yerda ham hamma biladi, men agar syomka qiladigan bo'lsam, men Yaroslavlda olaman. Uzilishda bo'lgani yo'q. Men uchun. Doim men qandaydir bir so'rashadi, nima qilish qiladi O'zbekistonga borib.
İşlerim, fikirlerim, hayallerim ciddi ko. Hamasını ben dostlarım ana erken ekenden daim bir gaplaşamız. Kılın, kelin, kılın, kılın dedi. Bu da vaktim bu muydu? Vaktim acırat alışım kereyim, ben anlık buluşum kereyim. Bu kegenden ki, ben misal için acırat alışım vaktim mi? Gelip Toşkent'de bittik ki, no, Şarban'da bu mastan bu kılışım, hareket kılışım kereydim. Çünkü bu arada ciddiyem olsken bitti. Ciddiyem olsken. O'zim har joydaman, ko'nglim sandadur demişler. Yurt tuprog'idan ko'ngil uzib bo'lmas ekanda. Endi gapni Yusuf Roziqovning vatandagi do'stlari, hammaslak hamkorlardan eshitsak. Ular rejissyor haqida, uning darajasi-yu kino san'atidagi maqomi haqida so'zlasa. San'at, tabiat, san'at degani kashfiyotdan boshlanadi. Yangilikten boşlanadı. Ben dostumuz kino rejissör, kino dramaturg. Yusuf Roziqovdu bir kashfiyotchi ijodkor deb bilaman. Mana shu bir 20 ga yaqin ijodiy ishlari bor. O'zi olgan kinolari, o'zi suratga olgan kinolar. Birontasi na mavzu jihatdan, na yondashuv jihatdan, na qahramon tanlash jihatdan ve yani ko'p jihatdan bir-birini takrorlamaydi. Yani bu fenomen juda qiyin, chunki bitta odam olgandan keyin, bitta odam yozgandan keyin albatta uni pocherki deydi-ku, qo'li sezilib turadi. Qo'li seziladi, lekin mavzu jihatdan bir-birini takrorlamaydi. Yondashuv talqin jihatdan bir-birini takrorlamaydi. Bu 3-4 filmda biz hamkorlik qilganmiz, bevosita 2 film. Diltaraj bilan erkak. Lekin men boshqa filmlarda ham endi biz do'stlashib ketib qoldik. Men dastlab kinoni o'sha olib bosini shu odamdan o'rgandim desam bo'ladi. 3-4 filmda o'sha Dard filmida ham, o'sha Boykenjayevda ham, Voizda ham ssenariylarni o'qib berib, yonida turib, qaysi birlarga muharrirlik qilib shu jarayonda biz yaqinlashganmiz va men bu do'stimdan juda minnatdorman. Men kinoni ko'p sir asrorini deydimi shu odamdan o'rganganman. Ahvollar qalay o'zi, yaxshimi? Yaxshi, hammasi yaxshi, rahmat. Rahmat sizga. Qani, mehmonimizga bari yig'laberchi. Bol Boykenjayev. Yaşavar! Boykenjayev! Ты посмотри, он в самом деле плачет. Бабладей! Юсуп Розиков hakikaten şahs. Şahs kanaka bola, şahsın fikri bola da birinci nöbet. Uzun dünya karışı, uzun sözü bola da. Yusuf Roziqov, ben onun için hürmet kılaman. Tek daşım, dostum, ham fikrim. Kutulmagan bir fikirler var. Adli adam yapırmaydıgan bir gaplar var. Şu gözü öneriye bir madde kolu bağırıp geledi de, bir nasıl aytadı ki? O adli gap bulmaydı. Şunaqa tandim, şunaqa chiroylik men bir ozorginada bu al bodilik bir optagachilik yo'q. Bir men sandan degan yoki inkor qilish bizda yo'q. Faqat ma'qullash bizda. Chunki to'g'ri fikr aytadi. Men bir yomon noto'g'ri fikrni hayotda eshitmaganman. Yoki noaniq fikrni eshitmaganman. Doim bizda ma'qullash, tushunish, eshitish shunday yashaymiz. Kechir. Kechir ya dostum. Kechir. Filmlerini to'g'risida gapirish hamkasb uchun sal og'irroq.
Lekin onsan tamamı onu sizi sanat izge, sizi icat izge anıqrağı sanat izge. Mas icat izge bugün tasarı hakkında ben yapırmak için. Elbette ben gözünü filmlerimle kandidir manada bir mektebim bugün. Mesela onun bir neşte filmleri Uzbek kinosu da bir yorkın iz kaldırgen deyip korkmasından etmiş mümkün. Bu şu Dilxiroj degen kinosu. Senaryo muallifleri Erkin Azam ve Yusuf Rojikov o'zi ham rejissyor o'zi. İkinci filmi o'sha erkak yoki bo'lmasam ayollar saltanati yoki bo'lmasam voyiz yoki o'sha O'rtoqboy Kenjayev. Rasman har bitta filmi qandaydir bir o'zbek kinosida o'zini bir izi qolgan. Ve menge onun tasarı, onun filmleri elbette kanıdır şu kopraq şu muhaliflik, uzun şu dünya karışı, uzun oy fikirleri hakkıdır bu filmde. Uzun kini diyen soruları, şu sanat orkalik, kinolar orkalik, senaryolar orkalik, şu cevap kıdırar. Cevap top diyem de bunuydu, kıdırar. Mana shu tomoni masalan menga rejissyor sifatida juda ko'p o'ylantiradi va menga qandaydir bir ilhom bag'ishlaydi. Yusuf juda ham faol ishlaydigan yigit. U doimiy ravishda professional asosda o'zini ham ssenarist, ham kino rejissyor sifatida tinimsiz bir harakatga soladi. Hatto kinodan biroz imkoniyatlar cheklanganroq bo'lgan davrlarda u seriallar ishlashni ham yo'lga qo'ydi. Va televideniyamizda 90-yillarda urf bo'la boshlagan milli seriallar yaratish ilk tajribalari ham Yusufning nomi bilan bog'liq. Masalan, Domla, Tartib degan filmlar, ayniqsa Domla filmi mashhur aktyorimiz marhum O'zbekiston xalq artisti Hojakbar Nurmatov ishtirokidagi katta bir serial Yusufning rejissyorligida suratga olingandi va bu o'z vaqtida xalqimiz tomonidan juda ham bir yaxshi qabul qilindi. Lekin Yusuf to'la metrajli filmlar ishlash bo'yicha ham unga ssenariylar yozish bo'yicha nihoyatda katta mahorat kasb etgan ijodkor. O'sha paytlarda uni bu yo'nalishda eng o'zini bir stixiyasini topganligi ma'lum edi. Yusuf aka o'sha Domla teleserialiga qo'l urgan ekanlar. Va buni teleserialligidan u paytda serial nimaligini hali bilmagan paytimizda va menga taklif tushgan bizni o'sha katta ustoz san'atkorlarimiz bilan birga kelishimiz kerak edi oldilariga. O'shanda rahmatli Abdurahim aka ham hammamiz birgalashib o'sha Fotih aka ham hammamiz birgalashib kelganimizda o'shanda birinchi tanishuvim bo'lgan. Va albatta men ustozlarni oldida juda ham uyalib bir orqaga o'tib turgan ekanman, hattoki shunga ham ahamiyat bergan ekanlar. Namuncha uyachang. Bu o'zi san'at sohasida aktyorlikni tamamlaganmi yoki boshqa sohada o'qiganmi degan savollar ham bergan ekanlar. Yo'q, teatrda hozir ayni paytda mana shu Otaxon dargohiga qabul qilingan. Shu yerda ishlayapti, ishlashni boshladi deb meni tanishtirishgan ekan va aynan mana shu serialimdagi Risolat degan obrazdagi talaba qizi roli Lolaga mos ekan. Shu Lola Eltoyevaga beraman shu rolni deb meni o'sha serialga taklif qilganlar. Men bundan juda ham boshim osmonga yetgan. Sababi mana shunday bir o'ta madaniyatli, o'ta aqlli, har tomonlama aktrisaga yordam bera oladigan ijodkor edilar. Chunki bu meni birinchi ilk ishim edi. Qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, katta hayajonda bo'lasiz. Va men juda ham minnatdorman
Allah ki biyada şükür. Mana şunday yaxşı, doğru söz, doğru acayip profesyonel, her tamamen profesyonel cihatları mevcut bulgen insan bile icat başlayanımda ben bir nehoy. Hazırlaşamız, aktörler nimala hazırlaşamız. Yusupakani keçesi uygatkanız diyem. Kinodan kanakangi savalı birsiz, Yusupaki albette cevap veraladı yanım de. Bunaka rejissor, bunaka pedagog seyem boladı de. Ham ustoz, ham nima, menga faqatgina kak rejissor sifatida emas, menga mashu jarayonga, mashu nimaga bo'lishimizga ham Yusupak ham ko'p anaqa nimalari ko'pdi, menga mehnatlari ko'p. Yusupak ham meni aktyor sifatida tanit oldilar, ham rejissor sifatida. Men ulardan ko'p narsani o'rganganman, Yusupak ham men uchun nafaqat rejissor, menga ham akadek, ham ustozim. Yusuf Roziqovning bolaligi xalqimiz hayotida evrilishlar kechayotgan bir davrga to'g'ri kelgan. Hatto yaqin tariximizda chuqur iz qoldirgan Toshkent zilzilasini ham ko'rgan. Tengdoshlariga qaraganda dunyoga boshqacharoq nazar solgandiru, lekin hayot tarzi ularnikidan ko'p ham farq qilmagan. Keling, yaxshisi eshitgan emas, ko'rgan so'ylasin. O hazır Ankara boyu turumuzda ama hazır numara mahsulüm. Yani bu mahsul bir numaramız uyarımız fakat kinodan bağlı bu geldi. Sizin yaşı bilirsiniz. Üstelik'te Eliyor Ege filmler o adlarını Gevzat Batkul'un operatör numaraları ortalı, işleri ortalıyım da şimdi bize Ankara bir kinematografik simaya eğlendi. Yani çok inşimizi nasıl yaşlıydı, çoğulgen, balo avlagen, caylarımız, demagen caylarımız hem nasıl nasıl Ankara'na bağlıydı. Bunun üstüye karen mahallemiz, eski mahallemiz Sürt'teydi. Esler görürdü. Bu bir yerde sanlarında 21. Mehtem bağırdı. O yüzden bir yıl uygurduk, yani bize ortalık ve tatlat etti hemen. Mahalle tatlat etti, kutu yanga batı etti. Güzel kvartiyle ne madem aldık, bu sıkı oldu bugün kvartaldan. Umut'tan, yani çoğun tatlı kuştu, çoğun vardı. Kipa'ya çeyip, beş dört numara şuna kaydı, işte şu yapı kundik. Şunun için yana yaktı, yana ahalde kattı. Aynen baylanıp, zırtı dağıtları. Bu kamanın, nemege de kamanın nazarı da bu Uruç Bostan kendi vurdu. Kaman, kaman için ölçüm, için ölçüm. O saat azandı, saat turgu işlerdi değil bu vakaya. Ama koca geçip, yedirip, bakırıp, esimize, numara stalbala, daha bur, varıp gelip, numara, sımları bir yoruluşup, numara çıkıp, bize bir heyecan ediyor. Kızı böyle bir tamlardan, babalar değil mi o kıştan girildiğinde? Şunu da sırpanıp, yerde kışkanlı esimde. Ben turbanın yerde çıkıyoruz, işte galip. Şunu da bu koçen üniversitede, tepotkan yerde turbaların gezip gider. Benim asasi bir korkunçum, falanlı, benimki bolgen bolası bağırırdı, kişkine gide bolak. Ciddi yaş görüyordum. Fakat o sırbolanı öyle bir yorum. Nima bo'ldi bu zamonda shovqat? Nima bo'ldi? Nima demadimi? Xullas juda bir o'shan to'g'ri. Boshqa hech bir qo'rqish yo'q edi menda. Nazarimda hamma bir esib ketgandek bo'ldi-da hamma atrofdagi odamlar. Odam mana военный инженер bo'lgan. Undanlar turist ishlaganlar, restoranda ishlaganlar, aeroportda ishlaganlar, turistda. Hiç bence sanatı dahil bulmadan değişim mümkün. Lekin otamın tasarrufunun ortağları fayda oldu. Mokabat Şamayeva sizde olsa. Böyle bir ansamblimle zaten oyun çok çok gelişerdi. Aşırı yetişerdi. Aşırı bu parça bir kamera üçüldü. Bugün aşırı bir de aşırı bir katı bu da. Vah vardı zaten oyun bizde. Bana bu soru babı çelip koruyanlar, lakin koluna giymeyken. Yani Süleyman Tahalı diyen bir konu vardı, araba. Bizde bir müzik adamın var. Geni düşen boylardı.
Şu an bir kiliş yaptı. Oyumuzda mekman bulur. Sanatki bu kadar dağıt şu fakat başka bir şey yok. Yusuf Raziqov kino olamiga qanday kirib qoldi? Bu deylik katta bobomizning bog'chasiga kirishdek tabiiy kechmagandir har qalay. Qolaversa, bu zabardast rejissyor shu holicha oyog'ini osmondan osiltirib tushmaganini bildik. Bolaligi haqida hikoya qilib berdi. Demak, bo'sag'adan xatlangan ilk qadam haqida. Maktabimizda fransuz tiliga bir urg'u berilgandi, fransuz tilida. Va fransuz tilida bir qanaqa qo'shiq, bir sahnachalarni o'ynat, nima qilardik biz. Shunaqa tabiiy edi biz nima jarayon, o'qish jarayoni. Bir kino studiyadan bir assistent kelib, bizni ko'rmoqchi bo'ldim, shu bolalarning rollari kerak ekan. O'sha sinovga borib, tasodifan bir shunga meni bitta bosh rolga olib qo'yishdi. 1.5 yil keyin Завещание старого мастера деген кино бар да. Жана кызыкарлы, саргузашт балдар үчүн. 1.5 жыл жараянды жүрдүм де, бир каттандыр жанып калдым дешедим, билмедим. Кайткым келмеди. Ошо келмеди, мен мактаптан кийин ошо театрга кирамам. Бир иш кыламан, кийин ошо ошону жазасыдан мактапты түгөтүп, өзбек фильмге бардым. Любой должности ишлеман деп чыракчы болуп ишледим. Армиягадан кечен. Ушул жолдо жазып жүрдүм, ар кыл нерселер, хикая, сахналар, шеерлер жазып жүрдүм. Бул хамасы кейин ВГИК кирген деп хамасы өзүнө орнуна түштү. Ушу менен ушу нима дейди бул? Актёрликтен сценаристлигинге сценаристлікке, кейін ондан режиссерлікке өтіп кетті, маса қой болды. Маған есімде жоқ кімге маған тақтық қылғаным. Бәлкім бұл осы дәуірдегі бір романтик бір қандай үслуб болған болса, бұл Севешкенлер деген фильмдер болады. Ошанға ұқсас бір қандай хикаялар жазып жүрердім өзімше. İşi rivojini men qo'lga olishim kerak edi oldin. Mana ishadi-yu bir qo'lingga bir asbob olib, uni bir ishlatish bilishim kerak edi. Shuning uchun men birinchi filmim nazarimda umuman bir qandaydir uslub yo stil nimasiga ega bo'lgan emas. Men faqat aktyorlardan ishlash o'rganib, va shu oldindan montaj yo'nalishlarini ko'zga ko'rib, syomka qilishni o'rganishim kerak edi. Men o'zim o'rgandim, chunki men VGIK'da ssenaristlikni o'qiganman, montajlarga qanday qatnaganman, qanday sahna yechimlarini o'rganganman, lekin bu hammasi nima deydi bir fakultativ jihatlarda bo'lgandi. Chunki asosiy yo'nalish bu ssenariy yozishdi. Lekin men juda ko'p ssenariy yozib o'rganman, o'shaning uchun har bir 1.5 yillikda, misol uchun bitta filmga siz 2 bo'lishingiz kerak. Demak, 6ta, 8ta. Meniki 46ta edi. Ben yani yaman bu vaktimi çünkü kuydurup yazıp yürürdüm. Ciddi kop. Eğer senaryo cihatını sorasayız, öyle ben ki bu vaizden başlangıç buluş gerek. O şende yan ben misal için fakat vahiylikke bir berilip o şende aktörlüğe bir yoruk berişke ben ki kızıkış doğruyum. Çünkü ben ciddi yaşlı bir operatör Ulbek Hamraev va Doniyor degan bir xudojnik bolalarni ishlaganmiz, Abdurahmonov. Ular hammasi marijor sifatida biz nazarimda ham har bir hammamiz bir boshqa joyga tortib yurganmiz. Bizan bir nima deydi, uslubi bir tom ma'noda tushunadigan bo'lsak, bir joydan chiqqani yo'q nazarimda. Lekin voqeani bir nimasi tubligi o'shani ko'tarib olgan deb o'ylayman va bosh qahramon orqali, chunki bosh qahramon emas, Bahodir Odilov bu bir semoga aylanganini o'xshagandi. Lekin rejissyorlik uslub deganni men hali ega bo'lgan emasman, bu aniq. Voizda. Faqat voqeasi ssenariy bir jihatdan uni nimasi bor edi. Kuchi. Я прочитала раз. Абсолютно не готов. И что, Кор, вы милли кадр?
Şaşmayla, nima qilyapsizlar? Gapir, gapir. Haloyiq. Men inqilob degan so'zni birinchi marta o'z otamdan eshitganman. Voiz filmida o'sha suronli inqilob yillarida hali bir u tomon, hali bir bu tomon bo'lib o'zi qilayotgan xatti-harakatlarini tushunib tushunmay bir riyokorlik bilan yashayotgan bir odamni bir o'sha sho'rolarga xizmat qilayotgan bir voizni achchiq qismati haqidagi filmlarni suratga oldi. Kino haqidagi xos mulohazalarni tinglasak, shu soha ustasining fikrlari bilim berar, qay ma'nodadir ko'zimizni ochar. Rejissyor filmlarida milliy xususiyatlar, xalqning qadriyatlari, vatanidagi umumiy manzaralarni aks ettirishi nechog'lik ahamiyatli. Endi kino bo'ladigan bo'lsa, bu umuman bir hamma nima hamma davlatlarga, hamma millatlarga bir yaqin bo'lishi shart. Amerikaniz bo'ladimi, o'zbek bo'ladimi, hammasi baribir odamning tilaklari, xohishlari, istiroblari hammasi baribir bir. Agar shu istiroblarni siz topa olmasangiz, demak siz buni bir birdumga singdirishingiz qiyin. Mana misol uchun milliy bir nima yo'nalish, faqat nima deydi, men misol uchun vodiyga bijak nima berilgan paytimda 2-3 ta film o'sha to'g'anman. Keyin Erkin aka orqali Boysunni yash qurganingdan keyin tamom Boysunni 4-5 ta film olganman shekilli, esimda hozir yo'q. Mingta nimalarimiz bor edi, g'oyalarimiz. Chunki bilasizmi, bu nima etnografik o'yinlar emas. Bu xalqni tushunish uchun siz uni nimalar singib ketishingiz kerak. Buni lekin buni tasviriy jihatlarini kino uslublarini berishingiz kerak. Chunki juda ko'p bilasizmi, men eng yaxshi ko'rgan shoirlarimizdan biri Usmon Azim juda ham bir bitta she'rligini ikkitasini o'qisangiz bu kino qilish mumkin. Sen bir daraxt, men bir daraxt. Bilasizmi, bu narsani bu kino qilish mumkin. To'g'rimi yo'qmi? Shuning uchun men faqat kino orqali o'zimni she'riy tushunchalarimni Erkin akaning yordamlari bilan, chunki bular juda ham bir nima deydi, bu bir dunyo odamda, bu nima deymiz, haligacha o'rganib yuraman. Haligacha, chunki bir gap aytsam, men buni nima ishlaydi-da, kellam ishlaydi, men buni kino qilib keladi. Shuning uchun bir milliy jihatlari shunda, siz qo'pol qilib aytganda yaxshi ko'rgan, sevgan bir joylaringizni nimasini ko'rsatish kerak edi. Voykenjayev misol uchun Qo'qonda olganman, ayollar saltanatini ham Qo'qonda olganman, Voizni Qo'qonda olganman. Bir yaxshi ko'rgan shahringdan bir nima to'yging keladi-da, bu hammasini nimasini yaxshi ko'rasan, nimasi zo'r, ko'chalarimi, nimaga shuni hammasini, yo odamlarimi. Bu hammasi asos. Sizga bir ijodkor uchun bu asos. Agar sevgi bo'lmasa, nima deymiz biz, bu vatanini sevmagan odam yo'q deydigan gaplar bor. Bor. Lekin bilasizmi, vatanni sevish bu hozir boshqa gapga ketib, boshqa joyga ketayotgan bo'lishi mumkin. Lekin nazarimda bu men bu suvni ichganman. Men bunga minnatdor bo'lishim kerak emas, gap unda emas. Sen buni o'zligini bir ishlab chiqarib, miyang bilan bir mingta millionta odamlarga ko'rsat, mana meni vatanim shunday. Seniki shundaymi deb so'raganda bir muloqot bo'ladi-da bu. Hamma narsani o'zining zavqi bor. Bir mazani ichida yana mazasi bor-da. Masalan, vatanni yaxshi ko'rsa, Yusuf Roziqov. Aniq vatanni nimasini yaxshi ko'rasiz desa, Boysunni qarang deydi. Boysunni qarang, mo'jizasini deydi. O'sha vatanni ichida yana vatanni bir joylarni yaxshi ko'rish, aniq yaxshi ko'rishi bor-da. Umumiy emas fikrlari. U o'zbek kinosini juda ham bir o'sha yerda bo'lishiga qaramay, 10 yillar davomida o'sha yerda turganiga qaramay, yaqindan kuzatib boradi. Har safar kelganida o'zbekistonlik rejissyorlarning yaratgan filmlari haqida o'z fikrlarini aytadi. Hatto o'sha Rossiya tomonlarida ham o'zbek kinosini targ'ibotchisi bo'lib, o'zbek milliy filmlarini nomini o'sha yerlarda bir reklama qilishga harakat qiladi. Yusuf hozir
kino sanatidagi mavqeyiga munosib ravishda xalqaro festivallarni juri a'zosi, jurisini raisi bo'lib ma'lum muddatlar muvaqqat bir faoliyatlar yuritadi. Mana shu pallalarda agar o'zbek filmlari o'sha festivallarda qatnatsa, Yusuf Jonsaraklik bilan ularga munosabat bildiradi. Lekin albatta haqiqatni hammasidan ustun qo'ygani holda filmlarga baho beradi. Ularni juda ham qat'iy bir talab va katta bir mezonlar asosida baholaydi. Xuddi shu nuqtai nazardan yondashib, u o'zi rahbarlik qilgan o'sha Anapadagi kino festivalda bizni Istiqnom filmimizga bosh mukofotni berdi. Keyin ba'zi birlar endi Yusuf O'zbekistonlik o'zbek filmiga bosh mukofotni berdi degan gapni o'zlaricha talqin qilishga harakat qildi. Shunda Yusuf bir gapni juda aniq aytdiki, bilib qo'yinglar. Men faqat vijdonim buyurgan ishni qilaman. Vijdonim buyurgani bo'yicha har bir hodisaga baho beraman, ayniqsa kino masalasida. Agar shu film 10 marta O'zbekistonniki bo'lib, badiiy jihatdan zaif bo'lganda hech qachon unga qaytmas edim men. Hatto birov meni bir jonimni tahlikaga qo'yib ham shuni talab qilsa, lekin haqiqiy ma'nodagi yuksak bir ssenariy, yuksak bir ijro mahorati aktyorlarda, rejissurani kuchliligi meni bu filmga mahliyo qilib qo'ydi va men bu filmni munosib baholanishi uchun qo'limdan kelgancha harakat qildim dedi. Va juri a'zolari bir ovozdan hammasi bu filmni qo'llab-quvvatlashdi. Yusufni mana shu jihatlarini o'ylaganimda to'g'risi bu do'stimizni biz o'zbekistonlik ijodkorlar uchun, do'stlari, hamkasblari uchun qanchalik qadrli ekanligini yana bir kalla his qilaman. Rejissyorlik kasbida bir holat bor. Shu qayer bir postanovka bersa, qanaqa ideologiya bo'lishdan qat'iy nazar, ko'pdan ko'p bolaga rejissyorlarimiz jon deb olaveradi. Bugun mana bu ideologiyani oladi, ertasiga shuni teskarisini ham olishi mumkin. Bemalol milliy manfaatlarga teskari narsalarni ham olishi mumkin. Bizda hatto o'shaligi o'zbek milliy kino san'atida ham bunaqa faktlar, misollar juda ko'p. Katta iste'dodli deb bilgan ustoz rejissyorlarimiz bir qarasangiz milliy manfaatni yoqlab filmlar olgan, bir qarasangiz shu milliy manfaatga zid keladigan istibdodni, masalan mustabitlikni tantanasini ko'rsatadigan filmlar ham olgan. Rejissyorlik kasbini shunday bir nimasi bor, qani shu nima bersa, buyurtma bersa bo'ldi, olib ketaveradi. Qarab o'tiribmiz, ko'p bo'lar, juda ko'p ish berilsa bo'ldida. Men juda hurmat qilgan jihatim Yusuf Roziqov bu yo'lga yuradigan rejissyor emas. Chaqirib olib shu tilla tog'lar deb va'da qilsangiz ham agar ko'ngliga o'tirishmasa olmaydi. Olmaydi. Hali skematik, deylik, hali plakat, bunaqa narsalardan yaqin shu kunlarda ham masalan men uni bir o'zaro muzokaralarda xabarim bor, o'zi yaxshi ko'rgan, faqat shu o'zini yuragiga botgan o'shanday filmlarni olishga harakat qiladi. Shuning uchun buni filmlari bir o'zgacha, shuning uchun buni filmlar original, shunisi bilan ham o'sha jahon kino arboblarini e'tiborini tortib keladi. Biz bu filmlar bilan Yaponiyalarga borganmiz, biz bu filmlar bilan nimalar Fransiyaga borganmiz, ko'rganmiz va Moskvadagi katta festivallarda qatnashganmiz. Va shunda men sezganmanki, bu bizni yonimizda yurgan o'zimizni rejissyorimiz bu jahon kino darg'alarini davrasiga begona emas, juda ko'pchilik biladi. Biz mana shunday bir o'zbek rejissyori bor. Buni hozir shu kunda o'zbek rus rejissyori deb nima qilish bo'ldi? Rossiyskoye o'zbekskoye происхождение, asli o'zbek, millati o'zbek bo'lgan
Rossiya rejissyor deb qarashardi. Chunki bu bir keyingi shu 5-6 ta film oldi. Aytdim, barchasi bir shu nimasi Rossiya kinosini manzarasida ham bir yangicha bir ruh berdi. Ular uchun juda Yusuf Rozibning ijodiga qiziqish katta. Shu kunda biz o'zimizdan chiqqan mana shunday kamtarin do'stimizni, lekin juda o'tkir ijodkor do'stimizni jahon o'sha kinochilar davrasida erkin harakat qilayotgandan, ijod qilayotgandan, nom taratgandan faxrlanishimiz kerak. Men Xudoga shukr qayerda ko'rsatmagan bo'lsam o'zbek nimasi hayotda hammasiga yaqin bo'lgan bu ishlar. Hattoki dilxiroj, dilxiroj nihoyatda qiyin narsa. Nihoyatda qiyin, chunki bu nimasi udumlari udum ham o'zbeklarga ham ayon emas oxirgacha. To'g'rimi? Lekin men nimani nemislar xabaringiz bo'lsa, nemislar Berlin ochilish festivali kuni bizning filmimizni Erkin aka bilan shuni nimada nemis tilida bergan. Keyin Kannada ham Kannada emas, Parijda ko'rsatishgan. Chunki bir kanal bor edi, Arte degan. Hozir ham bor u. Ular o'sha tom ma'noda sotib olgan filmni hali tayyor bo'lmasligidan oldin. Chunki qandir mo'jiza degan bir nima dedi, miracle degan bir odam kelib ko'rdi, miracle. Ularga o'zbekni mana shunaqa miracle degan chuda degan gaplarni juda xursand bo'lganmiz. Burada sotib olgan 4 marta ko'rsatgan, 2 marta Berlinda, 2 marta Parijda. Demak, ularga o'zbek yaqin bo'lgan. Hech kim ko'rmadi. Salam. Ayollar saltanati, erkak, voyiz, dilxiroj kabi filmlari bizni milliy kinomizda mustaqillik yillari davridagi jiddiy bir san'at hodisalari edi, kino san'at hodisalari edi. Men bugun buni juda ham bir mas'uliyatni zimmamga olib aytamanki, katta-katta nufuzli mukofotlarga sazovor bo'lgandi. Hatto eslayman, Dilxiroj filmi Yaponiya kinematografiya oltin fondi tomonidan kattagina miqdordagi mablag'ga sotib olinib, Yaponiyadagi bir jahon kinosi xazinasida saqlab qo'yilgan. Michelangelo haykallari bo'ladimi? Da Vinci'ni rasmlari bo'ladimi? Siz muzeyga kirib ko'rasiz, to'g'ri o'chirib turib ko'rishingiz mumkin. Lekin bitta siz ko'rishingiz kerak, yonida turib ko'rishingiz kerak o'sha. Bilasizmi? Shundagina siz shuni tushunishga harakat qilasiz. Shundagina o'sha rasm sizga biror narsani anglatishga harakat qiladi. Bu kino san'ati sizni yuragingizga sizni ongingizga ta'sir qiladigan san'at. Mana shu narsani qaysidir ma'noda kalitini topgan Yusuf menimcha juda serqirra, juda yaxshi ijodkor hisoblanadi. Nima uchun serqirra? Chunki u O'zbekistonda ham masalan ishladi. Va bu yerdan ketgandan keyin afsus albatta bu o'zbek kinosining qandaydir bir yo'qotishi bo'ldi. Qandaydir emas, bir asosiy yo'qotishi bo'ldi. Rossiyada
yok alıp gitken yok. O da bir başka, özünün, aynen özünün mutakhasılığıyla kino senaryoyla yazıp kino filmle kıldı. Ve biz bu kinolarını hem kurduk. Kızıkıp kurduk. Hani kanaka iken, Rusya hayatı hakkında kanaka film kurarken. Doğru. Rusya'da okuyansız. Malum müddet işlegansız. Ama aradan şunca yıl otup, yine borganingizde moslaşış, uyakta filmler alış kanday keçti. Menga hozirgi rektor Vgika Malish Vladimir Sergeyevich menga murojaat qilgan Yusup bir narsa olgansan ham bu Rossiyaga. Men o'zbek to'g'risida olish mumkin edim men. Zo'r dedi. O'zbekni nima qilishini o'sha gastarbayter o'ylab nima qilib men bir film qildim. O'sha ham hozirgi paytgacha hamma filmlarning ichida gastarbayter eng ko'riladigan nima film ekan. Ben doim olaman mikrodan internetten gastarbayter ko'p ko'rishadi. Endi men tushunaman, o'tib bizani bu qora ko'zlarimiz ko'p, ular ham ko'rish mumkin. Lekin bu yerda ham bir O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham ko'p ko'radigan bolalar bor ekan, oilalar bor ekan, juda ko'p menga xat yozishadi. Endi bu bilmadim, o'zimga ta'riflab yozdimmi, bilmadim. Shu bir qanday bir o'shanda birinchi paytim nazarimda Rossiyada olinadigan filmlarning uslubini birma o'zlashtirib olishga harakat qildim. Kerosin filmingizni ko'p maqtashdi. Eshitishimizcha, rus xarakterini juda tabiiy tasvirlay olganingizni o'sha millat kinoshunoslari ham e'tirof etishibdi. Shunday gap bo'ldi. Этот узбек сделал самую русскую картину, deyishdi. Aytganida. Endi bu ham bilasizmi? Bu ham bir milliy jihatlari bizani o'zbegimizga o'xshagan gaplarni men topganman. Bu bilasizmi? Bu birinchidan bir nima deydi bir hayotga bo'lgan munosabati, oilaga bo'lgan munosabati, onaga bo'lgan munosabatlari. Bu hammasi bir jamlangan o'sha aktrisada. Men uchun hayron bo'lardim. Men aytdim, men aytganman. Для меня эта женщина узбечка. Она моя мать. Узбекское слово она. Шуның өчен булы хайран калганы юк. Узбекнең русы нимасы характер бөлингәне юк бу ердә. А в школу? Ну, безграмотной точно не останусь, а завтра к тебе с вещами перееду. Королева ты моя. Kino va adabiyotning bog'liqligini siz nimalarda ko'rasiz? Bu san'at turlarining umum va ayri jihatlari xususida. Adabiyotsiz umuman bir nazarimda kino bo'lishi mumkin emas. Lekin siz faqat adabiyotga tayanadigan bo'lsangiz, bu kino bo'lmaydi. Bu bir kino uslubi bilan aytilgan bir hikoya. Chunki kinoni rivoji Judayam adabiyotga qaraganda murakkab demayman, lekin judayam o'zgacha. Hozir qarang, menimcha hozir kinoning rivoji ozgina to'xtab qolgan. Chunki siz ko'rib turibsiz, maska ko'p ishlanadi filmda, multiplikatsiya ishlanadi filmlarda, grafika ishlanadi filmda. Bular ham uchun men uchun shaxsan men uchun bu kino emas. Bu multiplikatsiya zo'r qilingan. Aziz ochib qarashingiz mumkin. Bu ishlab chiqilgan bir juda ko'p bir nima industriya bo'lganda, lekin men uchun bu kino emas. Rahmatli Xotam aka uchun kino emas. Men esimda Xotam aka biz Dilxirot chiqayotganimizda bitta sahnada juda bir g'ururlanib bir qanaqadir hayajonlanadiki, kino olayotganimiz bir hidi kelyapti degan bir nima xursand bo'lganlari esimda. Bu boshqa maktab. Men hozirgi bo'layotgan gaplarni kamsitishim emas, lekin kino emas, men uchun bu aniq. Thank you.
Yusuf Raziqov, Toshkentda. Biz Yusuf Raziqovni yaxshiroq tanishga urinyapmiz. Bejiz emas albatta. Har bir inson bir kitob deb qarasak, biz o'qishga intilayotgan kitob chakana emas, nodir asarlardan. Chunki usta kino rejissyorimizni bilish barobarida o'zimiz uchun katta haqiqatlarni kashf etayotgandikmiz. Demak, davom etamiz. Ongli, tafakkurli jamiyat hayotida kino qanday o'rin tutadi? U biz uchun muhim bo'lgan nimalarni bera oladi? Umuman, kino tabiatidagi xossalar biz uchun qiziq. Kinoning eng sehrli bir tasviriy san'at nimasi deb bilamiz biz. Kuchi nimada? Kuchi shundaki, siz misol uchun bir varaq yozib, bir holatni tushuntirishingiz mumkin. Buni aktyor 5 sekundda ko'rsatishi mumkin. Aktyor. Yoki bir siz qanaqadir panorama orqali operatorlar yosh operatorlar juda yosh ko'radi. Panoramaning ichida bir ma'no bormi yo'q bor panorama olib berishga, lekin siz intilishingiz kerakki, rejissyor bo'lsangiz. Siz bunga intilishki shu panorama albatta qandaydir bir mavzuga, ichki mavzuga ega bo'lishi kerak. Obraz degan narsa bu buni men hozir aytdim bir varaq bu 10 varaqda ham tushuntirish yo odamga yaqinlashtirish juda ham qiyin. Kino bunga umuman bitta kadrda ham yetkazish mumkin. Bu shu jihatlari borki nimaga Jigubski yaqinroq nima jihatlari bor, lekin kinoni undan ham chuqur gaplari bor. Yozdingiz misol uchun bitta nima remark qilib yozdingiz. Semiz odam kirib kelyapti, semiz odam. Ana 5 ta odam o'tirsa, atrofingizda. Har bitta 5 ta odamni semirgan, semiz odamni bitta nimasi bo'ladi. U nimasi o'zini hayotiy bir nima deymiz u hayotdan yiqqan bir tajribasi orqali ko'zni tajribasi, ko'zni eslaydigan tajribasi. 5 kishining 5 ta holati bo'ladi. Kinoda siz bitta odam olganingizdan keyin mana shu men oldim, mana shu odam semiz. Hech kim bu boshqa nimalar holati yo'q, faqat shunga ishonib yuradi. Endi bu boshqa narsalar iste'dodga bog'liq, lekin ma'no jihatdan, ichki ma'no jihatdan bu nima deymiz, siz faqat mana shu rejissyorni ko'zimdan ko'rishingiz mumkin. Shoir yozsa, yozuvchi yozsa, bu yozadigan joylar semizon har bitta yo go'zal qiz hammani o'zini bir ko'rinishi bo'lishi tabiiy, to'g'rimi yo'qmi? Kinoda unaqa emas. Shuning uchun bu nodemokratik bir joylari ham bor. Faqat rejissyor qo'lida. Rejissyor ko'rdimi? Rejissyor olib berdi sizga. Lekin siz imkoniyatingiz bor, siz ham bir rejissyor bo'lib olishingiz mumkin. Xudo xohlasa. Film olish jarayonida buni uchun boshqa narsa qolmaydi. Boshqa qiziqish bo'lmaydi. Buni hamma narsani uzadi. Kesib tashlaydi. Faqat o'sha film manfaati. Shu choy ichib o'tirgan paytda bir narsani ko'rib qoladi, qiziq narsa bo'lsa, shundan ham foydalanish, shuni ham filmni manfaati uchun ishlatish paydo bo'ladi. Men mana boshinda birga ishlashdik, Toshkentdagi ham. Mana shunday bir berilib, butun vujudi bilan o'zini shu filmga tashab ishlaydi. Ba'zi bir rejissyorlar bor, shu nima tasdiqlangan ssenariydan shu bir chiziq ham chiqmaydi. Yusuf, yo'q, bu badiha go'y rejissyor bu. Bu mana masalan deylik, bugun oqshom maslahat qilamiz. Ertaga mana shu manzarani, shu epizodni suratga olamiz deb. Juda gapni bir joyga qo'yasiz. Ertaga syomka jarayonida butun o'zgarib ketadi. O'zgarib ketadi. Film bu go'yo filmni problematikasiga teskari bir tomonga ham o'tib ketishi mumkin. Buni men endi kamdan kam ijodkorlarda bo'ladigan bir xislat deb o'ylayman. Nihoyatda mehnat kash, zahmat kash, kino uchun o'zini kinoga tikkan bir odam. Uni filmlari o'zi haqida, u haqida ko'proq gapiradi. Chunki uni olgan prizlari o'sha xalqaro nufuzli festivallarda Grand Prix'ler olgani yoki boshqa prizlari ssenariy uchun yoki
aktyor için, yok ki bu masam şu filmdeki musikası için, olgan prizlere bu filmlerin kanakalıki derecesine ait tuttu. Doğru, açıkçası mümkün. Yani bu festivalde ketken, lakin tamasha bin kormi yaptık o. Ne demek kormi? Kori yaptı. Ya bunu ambalajım, ha mı gur gur bulup bugün palançı nasıl bularken, ya ne kadar bularken diyeceğimiz, bu hali kursatkıçımız. Kursatkıç, bu sizi filminizi kurganizde ne mi nasıl aldınız şimdi? Hangi bir fikir kıldınız? Hangi bir nasıl oylantırdı sizi şu film? Kaysa bir savalı sizge verdiyorsa şu savalı sizi kıynap koydu ve çünkü cevap kıdırışke hareket kıldınız. Bana şu, benimki sanatın asası maksadı ve şunun için hem insanlar şu sanatından şunlanadı bulayım ben. Bilişimizce filmleriniz diğerli mahsus yazılgan senaryeler asasında yaratılgan. Badiy asarlar asosida film olishga qanday qaraysiz? Men o'zimcha bir dramaturgiyada bitta uslubga bir kinoga yaqin bo'lgan bir uslubga men tayyorlab yuraman. Bu dramatik holat. Chunki nima deymiz, atmosfera siz so'rayotgan bir uslub degan narsalar hammasini keyin jamlash mumkin. Lekin agar dramatik holat yoki qahramon bu mesela yok ki bir cidden gayri tabii bir halat bu mesela cidden bir ne dedi bunu manı için kızığı yok. Ben cidden bu cihattan ne diyeyim kapriz ne adamım bilmem ben zirksem ben işlemiyim ben ki zirkerli buruş mümkün olmaz bu nasıl. Çünkü ben kop bana siz bana ekranizasyon torusu gapirsak, men juda bir o'zim uchun ham do'st, ham ustoz degan bir insonni topganman, bir Erkin aka Azamov. Filmlarimi ko'pi ular bilan bo'lgan muloqotda do'stligimiz ustidan ularning ishlari. Ba'zida misol uchun ular bilan gaplashganimda ular bir narsani aytib bersa, Boysunlar to'g'risida, Surxondaryo to'g'risida. Men ilm olaman der, Erkin aka, keling shuni yozilik billalashib. Ula bo'lmasam xo'p ketib biz ikkalamiz ssenariy yozganmiz. Yo'q narsadan faqat bularni nima deydi? Bu hamma narsani ko'ra bilish kerak. Bu yozuvchining asosiy talantida. Shundan ko'rib olib, buni yaxshilab nima deymiz, bir kinoga mos qilib ishlash harakatini qilganmiz. Shu ekranizatsiya bo'lmasam yod narsani men hech qachon qilmasdim. Mana Bokinjayev qilganmiz, bu radio pyesa edi. Umuman kinoga mos narsa emas. Lekin uni ichida baribir dramatik holat topilgani uchun personajlar yorug' tiniq bo'lganligi uchun men uni bir ssenariy qilganman. Yangi qabriston ochilayotgandi. Katta-katta mehmon chaqirganmiz uzoq yaqindan. Siz ko'p ko'rgan, vallomat odamsiz. Bunaqa muhim tadbiri barbod bo'lishini xohlamaysiz albatta. Balki dushmanlaringiz bordir. Ulardan o'ch olish niyatida yurgandirsiz, to'g'rimi? Haligi ertalab kelibdi, yangi o'lik kerak edi. Iltimos, bir qo'llab yuboring. Bor gap shu. Qanaqa odamsan o'zi, Boykenjayev? Meni qayerga ko'mishlarini menga farqi yo'q. Bilasanmi nega? Chunki men onamga meni tuqqin deb yalinmaganman. Tushundingmi? Yo'qol. Ha, badiiy jihatdan, ha, masalan, yangicha talqin jihatdan, ha, masalan, million tomoshabinlarning ko'nglini zabt qiladigan filmlar ishlash endi bu dünyadaki barcha rejissyor ijodkorlarda bu orzusu. Bu kamdan kam odamga nasib qiladi. Yusuf Rozipovni O'rta Boykenjayev degan bir filmi bor. Bu kommunistik agoniya, kommunistik bir daqqoqlik, biqiqlik, maqtudlikka parodiya. Bu bizi nimada, bizi milliy kinoda qiyoslagulik boshqa varianti yo'q buni. Falon filmga o'xshaydi deyolmaysiz. Men ko'p o'zim o'ylayman, bu Tengiz Abulaziyevning o'sha mashhur Tazarruf filmiga yaqinlashib boradi. O'shandagi bir narsa bor bunda. Unda endi shaxsga sig'inish fojiasi. Bunda mana shu
kommunistik mahdutlikni fojiasini juda chiroyli ko'rsatilgan. Afsuski, bizga qarshi kommunistik mafkuraga barham berilgan bo'lsa ham, lekin ruhan kommunistlar bor edi. Shularni xizmati bilan bu film ko'p ekranlarda ko'p ko'rsatilmadi. Uni kamdan-kam odamlar biladi va lekin bilgan odamlar, mutaxassislar Yusuf Roziqov filmi ijodini, kino ijodini bir juda eng baland cho'qqilardan biri deb qaraydi. Shu absurdlik darajasidagi bir vaziyat ko'rsatilgan, ko'rgan bo'lsalaringiz, qabriston voqeasi, o'sha yillardagi haligi insonni erkini bo'g'adigan bir holatlar juda ham ta'sirli bir shaklda ko'rsatilgan. Salom bolalar. O'tiringlar. Barakalla, kommunizmning bo'lajak bunyodkorlari. Men uzoq Shusinskdan Ramaxonni tug'ilgan kun bilan tabriklagani attayin yetib keldim. Ramaxon, sog' bo'l, omon bo'l. Eng muhimi, partiya uchun kerakli kadr bo'lib yetishgin. O'rtoq Lenin, mana sizga choy va qand. Ha, choy uchun rahmat. Qand esa bolalarga bering. Men umuman taqdirimdan xursandman, mana shu Boykenjayev filmi hayotimda bo'lgani uchun. Chunki mana aytishadi, bir yigitni yozadi, bosh rol ishtirokchisi deydi-da. O kishi boshda bir, o'rtada bir ko'rinadi, bosh qahramon endi. Men o'sha filmda ko'rganman bosh qahramon qanaqa bo'lishini. Kadrdan kadrga shu rivojlanib borishini, bosh rol qanaqa bo'lib, finaligacha borishini, tovusha o'lgunigacha kadrdan kadrga. Ana buni bosh qahramon deydi. Ana o'shani mazasini men tuyganman. Filmning muvaffaqiyatini ta'minlashda yaxshi aktyorlarning ulushi salmoqli. Sizning aktyor tanlashda ular bilan ishlashda belgilab olgan qoidalaringiz bormi? Men umuman aktyorlarni ishlashni yomon ko'raman ham bilmayman nazarimda. Ssenariy yozayotganimda men misol uchun aniq odamni bilaman, aniq aktyorni bilaman deb o'shanga boslab yozishib men o'rganganman o'zim uchun. Shuning uchun men buni faxr bilan aytishim mumkin. Bironta bir provol aktyorim kadrda yo'q edi. Men filmlarimda men buni tan beraman. Boshqa jihatlari past bo'lishi mumkin, lekin aktyor jihatlari men aniq bilaman, chunki bu faqat bunga ko'rib yozilgan gaplar. Bunga ko'rib yozilgan harakatlar, tire, tochka, tire degan bir emotsional gaplarimni hammasini men oldindan bilib shu odamga yozganman. Bu ayyorlik desa ham bo'ladi, chunki men misol uchun ishongan aktyorimga men qiyinchilik tug'dirmayman syomka paytida. U aniq biladi nima meni nima yo'nalishimni, men buni nima qobiliyatimni yaxshi bilaman. Bunda aktyorlarga bir yordam berish tariqasida men aytamanki, ishingizda bir she'r agar nima deydi, nemoy kadr bo'ladigan bo'lsa, ichingizda bitta she'r aytib keting. Shu she'rni siz o'ylab ketayotgan davringizda, men sizni ko'zingizni ko'raman. Sizni ko'zingizda bir qanaqadir harakat, qanaqadir hayot bo'ladi. Shu hayot menga muhim. Shu hayotingiz menga muhim. Shuning uchun men aktyorlarni nima deydi, plashchatkada men uni hech qiynamayman. Dublani kam olaman. Chunki men biron marta mana shu odamga men yozdimmi, bu odamga ishondimmi, demak men uni qayta tarbiyalashim shart emas. Bir narsani yaxshi ishlaydilarki, aktyorga nima kerakligini, shu filmdan nima xohlamoqchi bo'lganlarini tushuntira oladilar. Buni so'z bilan yoki bo'lmasa bir narsa bilan deyish mumkin, lekin albatta so'z bilan hammasini tushuntirib berish qobiliyati juda ham kuchli. Juda ham kuchli. Lekin yana bir narsasi borki, agarda aktyor o'zidan shu rolga qanaqadir taklifi bo'lsa yoki bo'lmasam boshqacha nimasi bo'ladigan bo'lsa, buni ham eshitib bilarlar-da. Eshitib, mayli, qani siz ham taklifingizni ko'ramiz deb, albatta uni ham kinoda dubl deydi, dubllarini ham ularnikini ham ko'radilar. Agar aktyorniki yoqib qoladigan bo'lsa, aktyornikini olishga ham harakat qiladilar. Tushuntirganlardanki, bunaqa rejissyorlar ham, tushuntira biladigan rejissyorlar ham bular tushuntirganlardan keyin nima deydi? Shunda chaynab og'ziga sop qo'yganda, shuni ijro etib bersangiz bo'ldi. Men
o'z yozadigan rejissyorlarni yaxshi ko'raman. O'zi yozadi, o'zi suratga oladi va nima qilayotganini biladi. Biz rejissyor, aktyor sifatida ham juda biz ko'z qarashdan bir-birimizni bilamizdi. Masalan, biz film boshlashdan oldin bir gaplashib olamiz umuman. Keyin men shunchalik tushunaman yoki bilmayman, lekin masalan o'sha Boy Kenjayev filmida men biror marta faqat aytardi, qosh izdirdi. Qoshimda ko'tarib yurish kerak edi. Bo'ldi, menga boshqa hech narsa aytmas edi. Biz shunday undan-da ko'z qarashdan ketardik. Maza. Ayrim rejissyorlar bor, suratga olish maydonida o'ynaydi. Baqirib o'sha motor deyish ham, stop deyishlari ham, baqirib bir narsalar qilishlari ham, aktyorga tushuntirganda ham bir balo qilib hammani oldida bir narsalar qilish, shunaqa rejissyorlar bor. Yusuf shunday kelib astagina hech kim eshitmay qoladi. Shunaqa bir takliflar tuzatib ketadi, umuman boshqacha bo'lib ketasiz. Juda xususiyatlari ko'p. Avvali, eng avvali fikri butun shaxs. Nima qilayotganini bilguvchi va nima deyotganini bilguvchi. Olisda bo'lsangiz ham o'zbek kino olamida qilinayotgan ishlarni sirtdan kuzatib yurasiz. Mulohazalaringiz, takliflaringiz qanday? Har xil. Har xil xulosalarim. Men bolamdan ko'rishib, gaplashib, juda agar so'rashsa, chunki men bilan nima qilib ustiga bostirib kelib, sen noto'g'ri ishlayapsan degan gaplardan juda ham yiroqman. Har bittasini o'z har kimning o'zining ish yo'li bor. Xatolarni mendan so'rasa, men xatolarni ko'rsatishim mumkin, lekin bu mening nazarimdagi xatolar. Men bir narsaga e'tibor qildim. Bir mojaro bor. Bir kommersiya filmlari va qanaqadir boshqa filmlar. Kecha bildim, Art House studiyasi ham bor ekan. Keyin bu nima milliy, nima deydi, tarixiga qaratilgan filmlar qilinyapti. Bular hammasi 3 nafari hammasi kerakli narsa. Men Xontaxta deyishadi. Men unga misol uchun nima bilan qaramayman. Bu nima deymiz, xalq qaraydigan bo'lsa, ularga bu vaziyatni berish, qutudirish kerak. Qancha yoshlar boradi bu filmlarni ko'rib? Men 10 yil, 15 yildan oshib ketdi bu Xontaxtalarga. Hali ham qilinyapti, hali ham xalq yigit-qizlarimiz borib ko'ryapti. Buni nima deydi, maqsadi nimada, foydasi nimada? Bu boshqa gaplar. Bu boshqa gaplar. Lekin rejissyor, misol uchun men shunga men melodramaga, musiqal melodramaga men ishki tortinishim bor, o'shani qilaman deydigan bo'lsa, uni to'xtatish bu ahmoqlik. Ishlayversin. Xalq ko'ryapti-ku. Xalq deymiz, yoshlarimiz ko'ryapti. Bir narsa demak qiziqtiradi. Bularga bir ishki muloqotlariga yordam beradi. Yo'q, to'g'rimi? Uni aksiga biz qarab, biz nazarimda-da bu tarixiy film qilayotgan edi. Yomon ko'raman bu gaplarni, estetik jihatdan bir qiyin nima mazmuniga singib ketadigan filmlar deyishadi. Bular hammasi nima deydi, juda bu yuzaki gaplar. Shunaqa film qilish kerak, tarixiy film. Bular yoshlar o'shqa bostirib borib ko'rish kerak. O'shanda bir siz nima Xontaxtaga bunaqa qaramaysiz. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bu yoki nima deymiz, art house filmlari. Art house filmlari nima degani? Bu nima emas-ku, siz hammadan donoligingizni ko'rsatish emas. Bu san'atni chuqurroq tushunamanmi yoki tushunmaymanmi degan bir yo'nalish. San'atga yaqin bo'lgan gap. Chunki massivisti deyishadi kinoda, ommaviy bir jihatlarini art house inobatga olmaydi. Farqi shu, faqat shunda. Lekin iste'dod degan narsa hamma jihatlarda bo'lishi shart. Ham Xontaxtada, ham tarixiy filmlarda, ham bularda hammasida bo'lish kerak. Iste'dodsiz bular hammasi bir pulga ketadi. Xorijga, deylik, kino sohasi o'zimizdagidan ko'ra rivojlanganroq mamlakatlarga chiqib ishlash,
rejissorlarimizning faoliyatiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Faqat Rossiyaga o'tib bu o'zgardi degan gaplarni men masalan uchun men tushunmayman, bu noto'g'ri gaplar. Ha, o'z paytda bo'lganda bir qishloqdan bora-borib, u aytadiki, bizani magazinda bitta butilka piva ko'rardim. Bu tig'rasam 70 ta. Og'zim ochilib ketdi. Shu agar faqat pivani ko'radigan bo'lsang, sen u nimadan qishloqdan chiqmasliging kerak edi. Shunday gaplarni men ko'rganman. Bu nima deydi? Tarbiyaga bog'liq, tarbiyaga. Shuning uchun bizani misol uchun filmlarimiz mana siz hozir aytib o'tdingmi? Xontaxta film birontasi ham yomonlikni o'rgatmaydi. Birontasi ham mamnaqa o'g'irlik bo'l, mamu yo avloq bo'l degan gaplarga u hammasi tarbiyasi yaxshi, lekin saviyasi past bo'lgani uchun hech tarbiyaviy jihatlari ishlamaydi. Saviyasi past, ishonmaydi. Keyin bir-biriga o'xshash. Bir-biriga o'xshash. Mana eng yomon ko'rgan joyim Bronte filmim daже nima ichida men bitta film ishladim, keyingi film bunga o'xshash kerak emas men uchun. Bo'lmasa men aytib o'tdim, zerikib yuraman bo'lmasa. Qiziq emas. Kino men uchun juda ham muhim va chuqur bir san'at nimasi. Habitasni qo'lidan kelgan ish menga qiziq emas. O'zi kino ommabop bo'lish kerak, ommaviy san'at. To'g'rimi? Bu masalan kitob bo'lsa, masalan modern kitob bo'lsa, bir kishi o'qishi mumkin, yoqsa yoqdi, yoqmadi, yoqmasa o'sha kinoni birdan minglab odam birdan ko'radi. Aynisa televizionning ekranida millionlab odam birdan ko'radi. Shuning uchun bu sohada Amerika ochish, bu sohada dil kashfiyotchilik qilish, originallikka intilish ancha tavakkal ish. Qabul qilmasligi mumkin. Tomoshabin. Mutlaqo qabul qilmaydi. Bir g'alati biz jinnicha kino ekan deydi mana. Deylik mana shu erkak filmi Fransiyada bosh sovrinni oldi bu. Vizil shahridagi festivalda Anapada eng yaxshi ssenariy degan bir sovrinlarni oldi, qo'yildi. O'zimizda ham kinochilar juda yaxshi baholaydi. Lekin juda ko'p tomoshabinlardan endi men daxldor bo'lganim uchun bu kinoga men bir dashnomlar ham eshitganman. Bu g'alati film ekan, oxiri yo'q dedi. Bir oxiri yo'qqa o'xshaydi dedi. Chunki biz o'rganib qolganmiz. Filmda oxirida albatta murod maqsadiga yetish kerak, ma'lum bir katta qilingan undov yoki nuqta qo'yilish kerak. Bunda o'sha hayotning maromi ko'rsatilgan. Mana o'sha deylik, agar ko'rgan bo'lsangiz, kelinchak qaynasi bilan tog'dan tushib keladi. Qaynanasini borib ko'rgani kasalxonada. Bir kun ertalab keladi, kechqurun qaytib ketadi. Qaytib ketyapti, hech narsa bo'lmaganda. Yana o'sha traktorda qaytib toqqa qarab ketyapti. Voy, bo'ldimi deyishdi. Yo'mi bunda davomi? Yo'q, davomi yo'q. Chunki hamma gap aytib bo'lingan. O'sha bir kunlik hayotda o'sha yerda fojia ham bo'ldi, drama ham bo'ldi, muammolar ham bo'ldi, xarakterlar ochildi. Hammasi bo'ldi. Uning davom ettirishda hech ma'nosi yo'q. Endi qanday ishlaymiz yanga dedi. O'sha Xo'zi Jamshid. Qaysi? Agar shovramizda Xo'zijon dedi. Non qilamiz dedi. Tandirda non qilamiz. Non yopamiz dedi. Yashovramiz. O'zi shunday edi odam hayoti. Har qanaqa fojia bo'lmasin, musibat bo'lmasin. Buni Rossiya ketgan tayini yo'q. Odamzod yashaydi-da. Mahkum. Mana shu haqiqat ko'rsatilgan. Erkak filmda shu bir kun ichida biz o'sha haligi qaynini bir yosh boladan erkak maqomiga ko'tarilishini o'shani bir oilani nomusini, orini himoya qiladigan bir erkakka aylanish jarayonini ko'ramiz. Bitta film uchun menimcha yetarli. Mana shu filmni boshlashdan oldin o'sha sinovlar jarayonida takliflar bo'lgan ekan. Yusufakaga mana shu kelin roliga mana bu aktrisani oling, bu aktrisani oling deganda men orqa-orqadan eshitib qolganman buni. Menga keyin o'sha suratga tushish jarayonida aytishgan edi. Yusufaka aytgan ekanlar, yo'q, Lolani ko'ryapman. Lolani ko'zlarini mana shu filmdagi bosh qahramoni mana shu kelindagi ko'zlarini aynan Lola ijro eta oladi. Men Loladan boshqa odamni qabul qila olmayman degan ekanlar. Men bir narsaga qoyil qolganman. Mana ba'zi bir ishlarda
aynan sizga atalgan ishlar deb aytishadi-da, lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra bilmayman, nima bo'ladi, nima qo'yadi, kimdir fikrini almashtirib qo'yadi-da rejissyori va o'sha aktyordan voz kechib, boshqa aktyor bilan film olgan jarayonlar bo'lgan. Vaholanki o'sha o'zini tanlagan aktyori to'g'ri keladi o'sha filmga. Lekin Yusuf aka aynan o'zi tanlagan aktrisa, o'zi tanlagan aktyor bilan, o'zi tanlagan ijodkor bilan film olardi. Va o'zini fikrida mustaqil mana shu deb turib olardilar va mana shu aktyorni o'sha rolda ko'rardilar. Boshqa odamni ko'rmayapman bu rolda deb aytadilar. Mana shu tomonlariga haqiqatan ham qoyil qolish kerak. Qaysi biridagi fojia chuqurroq? Kinodagi yoki hayotdagi? Yo'q, men uchun hayotdagi fojialar juda chuqurroq. Kino baribir bu nima deymiz, drama, tragediya jihatiga olib chiqish juda ham qiyin. Men juda ham bir g'ururlanuvdim, men Stid degan filmim bor. Fibrisini prizni olganman Karlovart festivalida o'tib yozilgan Древнегреческий трагедия ки кучлари етиб орган деган жиҳатларини мен ўшанда бир хурсан бўлиб, лекин ўйлаб ўрин кўрдим. Ҳаётдаги трагедия назарымда кинонинг трагедиядан бир жуда кучлироқ мен учун, мисол учун. Мен кинодан тасвирларман, лекин агар ҳаётда аблоҳлик ҳосил этгандек худбинни кўрсам, мен жуда ҳам ранжиб кетаман. Men bilaman buni men o'zgartira olmayman. Kino orqali ham o'zgartira olmayman. Lekin bu narsalar meni juda ham ranjitadi. Men o'ylaymanki ko'p odamlarni. Bizani o'zbek misol uchun umuman o'zbek deyishadi. O'sha o'zbekdan birdaniga chiqib ketsam, men undan ham battar bir ranjitadigan joyim bor edi. Men ko'rganman bir yosh kuyov bir uyda to'ydan keyin bir oy o'tgandan keyin o'zi sevgan, yaxshi ko'rgan kelinni burchakka tiqib urganini men ko'rgandan keyin men o'zim portlab ketganman. Lekin menga akam yoniga aytgan, "Yo, aralashma, bu oilaviy gaplar, qanaqa oilaviy gaplar?" Ko'chada olib chiqib, yosh bichara qizni urib bu masalan bir nima deydi, ko'chada yurgan bola. Tarbiyasi yo'q. Qatti ko'rgan bu gaplarni, qatti ko'rgan. Odam o'ziga o'zi baho bera olmaydi. Men misol uchun men aldoqchiman, sotqinman, o'g'riman. Yoki men bir bularni hammasini o'ziga o'zi baho berishi yoki gunoh deb bilishi juda ham qiyin masala. Lekin odam yaxshilik qilaman deydigan bo'lsa, o'ylamasdan qilar ekan. Lekin yomonlik qilayotgan, yomonlik qilaman deydigan odam u ham o'ylanmasdan qiladi. Bular ichki nimalarda to'qnashuv. Unga bir baho berishim, misol uchun men ham insonman-da. Men juda ham insonni nima deysiz, idrok zaif bu joyda. Bizni ma'nan o'stiradigan sanoqli vositalar bor. Mutola, ko'rish, eshitish hamda muloqot. Yusuf Roziqov bilan muloqotimiz bizni, jumladan sizni ham anglashga, taftish va tahlilga undagandir. Kino rejissyor safaridan ko'zlangan asosiy muddaolardan biri esa kinoga qiziqqan, shu sohada ta'lim olayotgan yoshlarga mahorat darsi o'tish, ularga bilganlardan baholi qudrat ulashish edi. Gollywood o'zicha musiqa filmga juda ham kuchli, MGM bilasizlar. Bizlarda misol uchun urushdan keyin urush to'g'risida filmlar eng kuchli bo'lgan, bunga hozir ham qolgan. Chukraylar, sizni ko'rsam, Bandar Chukra olgan filmlar mashhur ikkinchi jahon urushi to'g'risida eng kuchli filmlar. Bundan da dünyada birontasi ham olishi mumkin. Chunki bu nima deydi? Baribir nimasi yo'nalish bitta. Fakat misal için komedi, müzikal komedi bu MGM'inki bulsa, var bu kanakadır kısça mı, yok bir kanakadır orkestr doğrusu ama bu hikaye. Fakat adamın takdiri bulsa, gayemez. Gaye doğrusu da kino kılış mümkün olmaz. Makbure doğrusu da kino kılış mümkün olmaz. Adam. Adam bulmazsın merkezde. Siz kinoyuz bir bulun.
Bana gelip hazır, yavaş yavaş. Ballarını, filmlerini kişkene kurup, iki üç gün içinde master class kurup, başka kılıp. Yakşı yiğitler bari gel. Var bize de, zor yiğitler bari. Bunlar ne mesela, kuvanıp gitti. Ama mesela, en gitse bulardı. Yok. Milletini yakış görgen, can görgen, adamı yakış görüş gerek. Vatan alış gerek. Büyük adam. Büyük. Kasbını yakış görüp, halal, kayıl kılıp. Buran dilini artmasından, içini çıraylı kılıp. Uzun yurtunu yakış görüp görgen adam büyük buladı. Fikirleri büyük buladı. Cevapgarlığı büyük buladı, yükü büyük buladı ona. Yusuf Raziqovdan şagirdler, izdoshlar haqida so'radik. Yana biz kutmagan javob. Biz kutmagan yondashuv. Ba'zilari meni nima shogirdlarim deyishadi, o'zini men uni yomon ko'raman bu gapni. Men shogirdlikman, sizga dard berganim yo'q. Maslahatni tegan bo'lsam, men direktor O'zbek filmi bo'lgan paytida men yordamsiz film qilmasdim. Qana qilib men direktor bo'laman, sizga yordam bermasam. Qana qilman festivalga agar nima obro'im bo'lsa, men sizga sani filmni ko'rsatmayman. Mana ko'ringlar, bizani yangi filmimiz bor, o'zbek mana hamma ayublar ham, nima ham yolqin ham hammasi shu yo'ldan o'tgan. Hammasiga buni yordam, men yordam berdim, men buni deya olmayman. Bu do'stona bir muloqot. Faqat shunday bo'lish kerak, chunki men ko'p narsani misol uchun ayubdan o'rganaman. Ayubni ichida bir mana singib ketgan bir nima deydi, san'at alohida bir qanaqadir nimasi bor unda. Bu adabiyotdan kinoni aralashib ketgan, singib ketgan plastikani ham so'zi juda yaxshi tushunadigan bola bu. Ham didi zo'r. Bilmadim, men shuning uchun men shogird desam, mayli, men kulaman, lekin bu bular hammasini o'zingizga, bular hammasi o'zingizni tanlagan. Mani misol uchun filmni uslubimni ko'rib olinganda yoqsa bir ikkita kadr, bitta panorama bular bu aytishi mumkin. Вот это мне нравится, я мама что-то qilaman degan bo'lishi mumkin. Endi biz siz aytganingizdek baribir o'rganamiz, bir-birimizga qarab ishlaymiz. Festivallarda ham shu uchun. Inson hammaslaklarsiz, birodarlarsiz yashashi qiyin. Yusuf Raziqov uchun do'stlik nima? Uning o'zi qanday do'st? Men rejissor bo'lib o'sha Dev bilan pakana filmi olayotganimda, o'sha paytda O'zbek film direktori Yusuf Raziqov, ya'ni Yusuf Sulaymonovich Raziqov edi. Va shuni qo'llasida shu filmni olganman O'zbek film kinostudiyasida. Endi qarangda ham rahbar sifatida, ham ijodkor sifatida masalan aytishim mumkin, bunday qilish kerak, mana qilish kerak, lekin biror marta menga masalan to'g'ri ishlamanmi, kino to'g'ri ishlaymanmi, biror marta tanbih bermagan. Lekin o'sha o'zining fikrini shu juda bir nima deydi, bir ziyoli inson sifatida, maslahat sifatida berardi. Va xohla u maslahatni sen ol, xohla olma. Lekin ko'pincha o'sha bergan maslahatlari yaxshi maslahatlar, foydali maslahatlar. Hozir albatta bu narsa yetishmaydi, chunki hozir har kim o'zini fikrini o'tkazmoqchi bo'ladi, yo unda emas, bunda hammamiz bilamiz qanaqa kino olish kerak, qanday qilib olish kerak, qaysi kino yaxshi, qaysi kino yomon-da, shunday bir shartda o'zimizni fikrimizni butun haligi bir eng oxirgi haqiqat deb aytishga harakat qilamiz va uqtirishga harakat qilamiz. Unda bu narsa yo'q, u haqiqiy ijodkor. Filmlardan ham ko'rinadi. Va Yusufni men ham hamkasb sifatida, ham bir ustoz sifatida, chunki mendan 1 yosh bo'lsa ham katta, mendan ko'proq kino olgan, mendan oldin kinoga kirib kelgan. Shu do'stni juda hurmat qilaman va faqat o'ylaymanki, bu meni hurmatim emas, o'sha bizni avlodimiz, bizdan keyingi avlodda Yusufni Raziqovni filmlarini boshqacha bir ko'z bilan, ustozni filmlarini ko'rish bilan barobar deb o'ylayman. Bunda hech qanaqangi bir laganbardorlik, men o'rtog'im shuning uchun maqtamat demoqchi emasman. Aynan shunday. Misol uchun men do'stiga bir ijtimoiy bir nima aloqani men qabul qilmayman. Bo'lish kerak. Bo'lish ham juda ko'p ko'ramiz. Lekin meni asosiy bir
dediniz? Vurgulu bu birbirimizin boy etiş cikattan, sanat cikattan, on cikat cikattan. Birbirimizi boy etiş, birbirimizle sıfatı kuvvetken de boylik şimdi tokular. Ben nazarımda bu umumun boyan birbirine kayanç buluyoruz. Başka biriz bu turgen gibi yapmaz. Ulan sanatkar adam diye bu, bunun demedik bu adi ya. Bir kişi altı oturgenizden ki bir senaryo çıkışı. Belki bir kadro çıkışı. Bir film torusunda sohbet koyduk. Sağ ol, sağ ol. Hakiki dost. Tu manada. Avvalı oson dost. Uyalan gapirmeydi. Yoki başkaça gapirmeydi. Doğrusunu aytadı ve o'shanga sodiq qoladi. Bana Toshkentdagi keladi her zaman. O'zining do'stlari bor. Hiç qaysini unutmaydi. Hammasini bitta-bittalab ko'rib, o'sha mozorlarga borib kelib, keyin bir choyxonaga yig'ib, ularni obdon suhbatlashib, surishtirib, maslahatlarini berib, bir hovuch yaxshi ixtiroslar olib ketadi. Bundan nisbat kelib chiqadiki, demak shuncha yildan beri do'st bo'lib yuribdi shular bilan. Demak biron haligi tarqalish yoki bir araz bu narsa bo'lgan emas. Hammasi haligacha o'sha shular mujassam bir-birini tushunadi. Avvalo eshitadi. Men eng yaxshi ko'rgan odam eshituvchi. Eshitganda ham yaqin kelib eshitadi sizga. Yaqin kelib biroq gapirsam jim-jim deb eshitadi. Eshitib keyin yana ko'zoynagiga bir bor keyin fikrini aytadi. Keyin bu odam yana bitta yutug'i buni bag'ri kelligi, keyin do'stlarni hurmat qilishi, dushmanini ham hurmat qilishi, qolaversa atrofidagi odamlarga mehribonligi ham buni hech qachon birovni nazardan qoldirmaydi, nazardan qoldirmaslik. Bular hammasi Yusuf akaning yutug'i. Bu odam bitta odamga shuncha narsa ko'plik ham qiladi. Lekin Yusuf akaning ta'rifini keltirganda bu narsalar kam ham de, ko'p narsani singdirish qiyin, lekin bu odamda shu narsalar mavjuddi. O'zbekning bir zabardast rejissyori turli sabablarga ko'ra xorijda faoliyat ko'rsatyapti. U yurtiga kelib ishlashi o'zbek kino san'atiga nimalar beradi? Ko'ngliga qo'l solib ko'rsak, taklif bo'lsa, kelib ishlamoqni joiz toparmikan? Men vaqtimni grafikimni ko'rib, nima qilishim kerak, chunki bu o'yin gaplar emas. Juda qiyin. Agar siz so'z bergan bo'lsangiz, siz so'zingizdan chiqishingiz kerak. Men hozir da kelaman deydigan bo'lsam, mana 3ta filmim Rossiyada turibdi, ularning hammasini tugatishim kerak. Rejissyor beish o'tirishi mumkin emas. Demak, rejissyor emas. Bu juda qattiq gaplar, men tushunib turibman. Lekin odam agar ishlayman deydigan bo'lsa, o'ziga bir nima yengiltaklik berish kerak emas. Bu o'qitish emas, bu o'zimni tushuncham. Bilasizmi, bir kuni agar nima bir Alesha degan bir yozuvchi bor edi, "Ni dnya bez strochki" degan nimasi bor edi uning so'zi. "Ni dnya bez strochki". U kulib aytardi, chunki hamma ijodkorlar erkin bo'lishni yaxshi ko'radi. Hech nima bu o'zini ichidagi bir nima talab. Bugun men ishlamagan bo'lsam, demak men ishdan qolib ketganman. Demak, meni bunda nima muhtojligim yo'q degan narsalar bor. Erkin akamdan qancha mazza qilamiz ishlab. Erkin aka juda ham nima deydi? Ijodkor odam shunaqa bo'lish kerak. Bular menga qo'ng'iroq qilgandan keyin qo'ng'iroq qilsalar, men bir yarim soat, bir soat gaplashamiz. "A, kelmaysizmi?" deydi menga. "Men kelmayman, boraman Erkin aka, boraman, lekin mana bu yerda ishlarim bor. Mana bitta loyihani tugatdim, ikkinchi loyihaga nima tortishyapti. İşim kopdu. İşim kopmaz. Televizyonda mı uzaro bir nima deydi, polimetrajlı filmlar taklifim bor. Erkin akamdan bir gaplashsam biz bir kunda bitta film o'ylashimiz mumkin. Chunki uslubimiz juda tayyor. Faqat men unga vaqt topishim kerak. Bu vaqt solishtirib o'ydagi ishlar. Shuncha so'z berishga men birdanga men tayyor emasman, lekin xohishim bor. Hozir Yusuf aka ham bo'tta emas deya olmaymiz.
Çünkü Yusuf Aka hazır icatları, icat tamamından Rusya'da icat kılıyken bu sene aldıram kıyallı. Uzbekistan'dan bize için gitme geldi. Çünkü kereye payette bu maslahat, bu maslahat. Telefon arkalı yapılacağımız maslahat sorumuzu hiç kaçan yoktu mıydı? Lekin bu da icat kıyallarda Uzbek kinosu, Uzbek sanatı, ne dedi, bolğusu senaryo muhalifler, bolğusu rejissörler, katta mektep bulardı. Cüdyem, o'z asarlarini avaylardilar, ardoqlardilar. Çünkü bu hammamizni farzandimiz, biz her bitti o'ynagan rolimiz, her bitti o'sha ijodiy ishimiz ve şunu men o'ylaymanki, o'sha o'z farzandlariday shunga sodiq bo'lganlar ve to'g'ri tarbiyalaganlar, to'g'ri qaraganlar ve har tomonlama o'sha farzandlarini asrab avaylaganlar deb o'ylayman. Shuning uchun filmlari haqiqatan ham muvaffaqiyatlarga erishgan, juda ham nufuzli mukofotlar olgan. Men bundan juda ham xursand bo'laman doim. Albatta Yusuf aka bilan niyat qilaman, nasib etsa yana o'sha katta ishlarda birga ijod qilishni juda ham orzu qilaman va o'ylaymanki, mana shu kunlar xudo xolasa yetib keladi va xudo xolasa chiroyli ijodiy ishlar qilamiz. Xalqimizga manzur bo'ladigan yaxshi filmlar taqdim etamiz deb o'ylayman. Albatta, bir kun bo'lsa ham, kichkinagina roli bo'lsa ham, o'sha Yusuf Raziqovda o'ynagim bor. Chunki nega? Men u odamni yana bir marta ko'raman. Kamera orqasida yana bitta boshladik deyishini, buni rahmat deyishlarini yana bir marta ko'raman. U men qanaqa rol bo'ladi, meni qiziqtirmaydi. Şu adamla böyle mazza kılıp eslav olamam. Yani bu adamla hazır şükürlerde Uzbekistan için, Uzbek kino için cüddeyem gerek. Cüddeyem gerek. Ben Yusuf Raziqovla birge dost bulganım, birge yakın bulganımdan hakikaten fakirlenem. Ben ondan cüddü kop nasıl aldım. Ve gelecekte belki eğer şunu senaryosumla buram bir film işler, niyetim var. Bilmedi bu dostu biz hala aniq gaplashganimiz yo'q, lekin agar u menga biron bir ssenariy yozib bersa, men jonim bilan shu asarga qo'l urgan bo'lardim. Yusuf hozir ayni aqli donishga to'lgan, ijodiy jihatdan ham, jismoniy jihatdan ham bardam, baquvvat, o'ktam bir pallada. O'ylaymanki, u hali ko'p yaxshi filmlar oladi va albatta o'z ona zaminiga kelib bu yerda ham yaxshi filmlar oladi. Nafaqat yaxshi filmlar oladi, yaxshi bir shogirdlar ham tayyorlaydi. Mana shu ma'noda bizga, bizda Yusuf kabi o'z yurtiga sadoqatli rejissyorlarimizga ehtiyoj bor. Kelgusida birgalikda, hamkorlikda yana ko'p ishlar qilamiz degan umiddaman. Ko'rgan kechirganlarimiz xulosalarga undaydi. Tafakkur qobiliyati esa bizga berilgan eng oliy ne'matdir. Ehtimol. Xudoning nimasini agar siz tushunmasangiz, sizga bo'lgan niyatini, sizga bo'lgan planini deymizmi? Agar shuni tushuna olsangiz, siz daho bo'lasiz. Agar tushuna olsangiz. Lekin biz har qadamimizda shuni tushunishga harakat qilyapmiz. Biz ijod orqali har bitta filmimiz bir savol. Yoki bir çünkü birinchi film ham men bu film bu bir donolikni tushundim, bu donolikni mamdo bo'ladi degan gap emas. Faqat savol. To'g'rimi, noto'g'rimi? Nimaga bunday bo'lyapti? Navoiy poetlari davrlarida konda eshgan bo'lsangiz kerak, bir nimada qafasda qush turardi. Qush konda agar nima gaz nima deydi metan oshganda bu yerda qush nima sayra boshlardi-da, tipirchilab tipirchilab odamlarga hammasi nima belgi bilar berardi. Shuning uchun bu ijodkor odam shunday bo'lish kerak degan bir nima simo degan bir Navoiy bobomizdan qolgan bizga. Shuni agar eslab yursak hech qachon ahmoqlik qilmaymiz. Dada, o'qishni bitirib keldim. Endi maktabda geografiyadan dars beraman. Dada, bu nima qilganingiz? Nima qilganingiz axir bu?
Bu hukuk hali ku. Yer çarın çakırı ku bu. Dada, dada. Çıl çıl kıldı za dada. Bu ahır yer kurrası ku. Ekin agam, ortağım, dostum agam, ustazım. Caiz bar, gelin. Ormanda joy qo'ysiz, o'zi tutramiz. Kechqurun qozonga bir supacha go'sht tashlab, so'rib qilib gaplashib, burunlashib o'tiramiz. O'ylaymiz, men hozir o'zim o'g'limni joyini nima qilib tang qilib, yoshimizdan borib qoldi, tinchgina o'tirib, burun qilamiz degan bir niyatimiz bor. Vaqt ildamlayveradi. Dunyo bizdan o'tib boraveradi. Ba'zan tiriklikning ko'ngil ko'ngildan suv ichib qolishidan afzalroq mazmuni yo'qdek tuyuladi. Ta'bir joiz bo'lsa, chin san'atkor umrini yashayotgan kino rejissyor Yusuf Roziqov ko'nglidan bir qadar suv ichgandek bo'ldik. Bahramandlik uchun qulluq.